Meni kuzatmayman deydigan odamlar bo'ladi-yu, eng ko'p sizni kuzatayotgan bo'ladi o'sha. Seni qizig'ing yo'q deydiganlar uchun eng qiziqarli odam siz bo'lasiz. Bunga vaqtim yo'q deydiganlar uchun esa vaqtni sizga sarflashni orzu qilgan bo'lishadi. Boshingizga balolar, tuhmatlar kelsa, birinchi tuhmat toshini begonalar bas, sizni tanigan, bilgan, noningizni yegan, tuzingizni yegan, sizni juda yaxshi bilgan odamlardan tuhmat toshlar otiladi. Birinchi qarsakda shular chop berishadi. Qoqinganingizda ham orqasidan aytuvdim-u deb qarsak cholganlar shular bo'ladi. O'shaning uchun qadamingizni o'ylab bosing, odamlar bilan bas, o'zingiz bilan ovora bo'ling. Muvaffaqiyatdan to'xtamang. Tanqidlarga, g'iybatlarga e'tibor berib to'xtagan kuningiz ular bundan quvonishadi. Aksincha, baxtli yursangiz dushmanni g'amgin qilasiz. Omon bo'ling.